Buxoro shahar Hamid Olimjon mahallasi aholi zich joylashgan hudud hisoblanadi. Fermer va dehqonlar tadbirkorlik subyektlari ishtirokida tashkil etilgan ko'chma savdo yarmarkasidagi oziq-ovqat mahsulotlari narxining hamyonbobligi fuqarolarga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Hamma mahsulotlar bor, narxlar qoniqtirdi. Narxlar ancha arzon, bozordan yaxshi, uzoqimizni yaqin qilganlar uchun ularga rahmat aytamiz. Bizaga qulaylik shuki, keksalar, yosh bolalar, ayollar, qariyalar kelib olib ketyapti. Men tuxum oldim, 300 donasi 28 mingdan, kartoshkani 3 mingdan oldim. Bu narxlar meni qoniqtiradi. Yaxshi, rahmat. Yarmarkada o'tkaziladigan navbatdagi manzil Peshko tumani Deycha mahalla fuqarolar yig'ini bo'ldi. Savdo yarmarkalarining rastalari aholi iste'moli uchun turli oziq-ovqat va qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan to'ldirildi. Bunday yarmarkalar tuman hududidagi barcha mahalla fuqarolar yig'inlarida tashkil qilinishi aholiga qulaylik yaratmoqda. Hamma narsa arzonlashtirilgan. Go'shtni 50 mingdan oldim. Shakarni 8,5 mingdan oldim. Kartoshka, piyoz 3 mingdan oldik. Yarmarkani tashkil qilgan tashkilotlarga minnatdorchilik bildiramiz. Vobkent tumani Qo'qin hamda Jondor tumani Qalmoq mahalla fuqarolar yig'inlarida tashkil etilgan savdo yarmarkasi ham fuqarolarga manzur bo'ldi. Mana bugun bizning mahallamizda yarmarka tashkil qilindi. Bu albatta bizga juda qulay bo'lgan. Har xil mahsulotlar, go'sht, sabzi, meva-cheva mahsulotlari va shakar, yog' mahsulotlari olib kelindi. Ancha bozordan arzon narxga oldik. Bahorning ilk uzdi kunlarida aholiga bahoriy kayfiyat bag'ishlab, dasturxonlar sayrobligini ta'minlash maqsadida 2-chi sektor hududidagi 225 ta mahalla grafik asosida qamrab olinib, bugungi kunga qadar 110 marotaba arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari tashkil etildi. Bu kabi xayrli tadbirlar 10-aprelga qadar davom etadi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.